Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, yana bir bor Xurshid Vlog kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Xurshid Vlog. Aziz do'stlar, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, bitta like bosgan holda obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Shunda bizning yangi chiqqan video roliklarimizni o'tkazib yubormaysiz. Aziz do'stlar, podashka uchun katta rahmat. Kecha o'yinga start bergandik, vaqtincha 137 dona bilet qoldi. Ertaga final shoshiling, 500 rubl evaziga o'z omadingizni sinab ko'ring. Ekrandagi nomerlarga Zberbank WhatsApp priyazni qilingan bilet narxi 500 rubl. Obshi biletimiz 360 dona. Prizlarimizga kelsak, obshi prizimiz 60 dona. Bu degani har 5 kishidan 1 kishi o'ynaladi. Vabshe shans katta. Glavni prizlarimiz 1ta 50 ming rubl, 1ta 20 ming rubl, 1 dona 10 ming rubl, 5 dona 5 ming rubl, 5 dona 2 ming rubl, 47 dona 1000 rubldan. Aziz do'stlar, shoshiling, bilet oling. Ertaga kechqurun final. Assalomu alaykum do'stona, assalomu alaykum barodaro. Xush omad ba kanalimga Xurshid Vlog uspet kuni bilet bigiret paga bega final. Do'ston aziz, narx biletmon 500 rubl obshi biletmon 360 dona, primerna 137 dona biletmondagi 60 dona obshi prizoman hasa 50000, 20000, 10000, 5000, 2000, 1000 rubl yak qiyomat konvertoy puli. Uspet kuni bilet bigiret paga bega final.